aka-uka Islomovlar, o'sha afsonaviy doirachi, usta olim Komil mahoratidan tortib, undan keyingi barcha ustoz doirachilar san'atidan ilhomlanib, ularning ijodini qunt bilan o'rganib, ustozlar qoldirgan ijodiy merosni o'zlarining ijodlari va yangi uslublari bilan boyitib kelmoqdalar. Doiraning sho'x va jarangdor ovozi bu yigitlar yuragiga cho'x tashlaganida ular endigina 9 va 10 yoshdagi o'spirin bolalar edi. Ana shu cho'x bu 3 yurakni, 3 doirani hamon qizdirib kelmoqda. Zulfiyaxon aya, mana siz 8 ta farzandni tarbiyalab, uyli joyli qilib voyaga yetkazgan piru badavlat onaxonlarimizdansiz. 8 ta farzandni 3 tasi o'g'il, 5 tasi qiz ekan. Ana shu 3 ta o'g'ilni 3 chalasi ham bugungi kunda respublikamizda ko'zga ko'ringan taniqli san'atkorlar. Ana shu o'g'illaringizni birinchi bor qo'liga doira ushlagan kunlarni eslaysizmi? Yoshlik vaqtidan qiziqib kelishardi va shu patnoslarni chalib, doira bo'lmi chalib, kichkina detski doira olib berganman. Haligilar maktabga borib chalishardi. Undan dvoriska borib chalishardi. Borib filonomaga borib ketdi. Filonomada endi xayrlab kelsa borib xabar olib turardi. Keldim kelmadi. Qarasam Karam Turg'unboyeva zarbi pitsa qilib o'rgatayotgan payt. Ana shunga san'atkorligi akasi chalgandan keyin ukalari ham nimagadir bir-biriga qiziqishib olovda yoqib, tanir oldiga olib kelib, mana shunaqa qilib qizdirib ular ham chalishardi. Endi bir-birini ketdan qolmadik, hunar ekan, qiziqib ketib, uchalasi doira kashf bo'lib ketdi. Endi hozir ham doira chalishadi, ham kichkina nevaralarim ham dvorishga borishadi. Yaxshi hozir. Ayajon, mana shu kichkina nevaralaringizni ko'rganda Elmurod aka, Dilmurod aka, Xolmurod akalarning yoshlari ko'z oldingizga keladi. Ko'ndalang ketdi. Qiziq botgan payti. Bular ham hozir o'sha boshidan narsa olib kelgin desam, chalib keladi. Bola olib ketib qo'yaman. Endi hunarni endi mayli qarab turishmaydi. Yaxshi. Ayajon, mana o'g'illaringiz televiziyani orqali chiqib, yoki konsert zallaridanmi, boshqa konsertlardanmi televizorda ko'rganingizda ko'nglingizdan qanaqa o'ylab o'tadi? O'ylab o'taman, shunda bolalarim shunchalik bo'ldi, mana televizorga chiqdi, televizorda ko'rganlar xursand bo'lyapti deb o'zim ham xursand bo'lardim. Thank you.
68 yılda Mart aylarıydı. Beni filarmoniyaya taşıda Xorazm ansamblini tiklashga tayin qilish. 5-6 san'atkorlar bor edi. Shularning orasida Anvar Ahrorov degan doirasi bo'lgan edi. Shularning birida meni oldimga bir yosh bolani 14-15 yoshdagi bolani Meni shogirdim bo'ladi opasini ishga oling dedi. Bo'ladi? Nima hunari bor? Doira chalardi. Mayli, qatta ishlardi, yuz qatta ishlagan. Pasportini olib kelsin bo'lmasam. Men biriga biri qaradim. Lekin pasporti yo'q hali menda. Men pasportimni mana ishga olmasam kerak dedim. Sen haliki qizishib, anlar açıq kirdi, kiran bir nasa demadim. En gap kıska kılay, şu bala mana bir 15 gün halı canımda koymadı. Al hal Dilmurod'u işge aldı. Dilmurod yanında ikalarımla, Xolmurodla, Elmurodla katta kichik sahnalarda ko'rina boshladi. Asta-sekin shu uchov og'ayni Elmurod, Dilmurod, Xolmurod katta kichik sahnalarda, gastrollarda, sekin-sekin chet davlatlarda o'zlarini, doiralarimdan, o'zlarini, usullarimdan, o'zlarini uslublari bilan Endi bularni qilyapti shu ko'p yil mobaynida shu ijrochilik nimasida borasida bularni bir qimmatli ishki bular o'sha ustozlaridan qabul qilgan ustozlarining merosini buzmasdan davom ettirishdi.